davriy sistema va davriy qonun mavzusi 12 test 3 energetik pog'onasida 11ta, 4 energetik pog'onasida 2ta elektroni mavjud element atom yadrosida 27ta neytron mavjud element izotopning nisbiy atom massasini toping demak 4 s 2 3 d 3 bilan tugashi kerak buni qayerdan bildim Xo'p. elektron konfiguratsiyani yozish tartibiga qaraydigan bo'lsak birinchi 1 s 2 to'ladi keyin 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 6 dan keyin 4 s 2 keladi va bo'ldi to'rtinchi qavatga boshqa elektron yozmaymiz nima uchun chunki ay aytibdi-ki, aytyaptiki to'rtinchi energetik qavatda mana bu yerda ikkita elektroni bor deb aytyapti va 3 uchinchisida 11 ta elektron bor deyapti ga qaraymiz 3 s 2 3 p 8 ta elektron bo'ldimi yana ta elektron kerak to'rt sdan keyin 3 d to'ladi uchdaga 3D2. uchta elektron yozamiz uch d uch mana shu elektron konfiguratsiya bo'lgan demak mana shu to'rtta s ikki uchta uch mana shundan kelib chiqib yozdim ho'p bu elementni topish qiyin emas endi davriy sistemadan osongina topib qo'ysak bo'ladi bir es ikki ikki s ikki ikki p olti uch es ikki uch p olti to'rt es ikki uch d uch ho'p qaraymiz mana bir s ikki bu birinchi davrdagi ikkita element ikki s ikki mana ikkita s element 2 p 6 mana oltita p element 3 s 2 3 p 6 mana uchinchi davrda 2 ta s element va 3 ta 6 ta p element to'rtinchi davrda 2 ta s element to'rt s 2 mana d elementlar 10 ta ko'rib turibmiz 3 d 10 bo'lish kerak mana shu lekin bizaga tasi kerak emas 3d3 bilan tugagan bizani elementimiz. mana birinchi d element skandi ikkinchi d element titan uchinchi d element vannadi bizaga kerak bo'lgan element demak bu, bu vannadi vanadi 23 uchinchi demak tartib raqamli element 23 uchta protoni bor degan vanadin va, va elektroni ham yigirma uchta bo'lishi kerak bu yerdan hisoblab chiqadigan bo'lsangiz haqiqatdan elektronlarni qo'shsangiz yigirma uch chiqadi ya'ni bu vannadini elektronlari bilan teng endi vannadini qaysi izotopi vanadi yigirma uch atom massasini topishimiz kerak va buni qaysi izotopi ekanligini aytmayaptida qaysi izotopi ekanligini topish uchun neytronlar sonini beryapti atom massa demak protonlar va neytronlarni yig'indisiga tengligini bilamiz Vanadiyda protonlar 23 ta bo'ladi 23-chi element bo'lganligi uchun neytronlar 27 yigir ta ekanligi aytilgan va shundan kelib chiqib demak 50 ekanligini topsak bo'ladi Vanadiyning 50 izotopi berilgan shartga demak izotopning nisbiy atom massasini toping deyapti a javob olishimiz kerak 50.